Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Lutfulla Moli kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar uchun haqiqiy российский olla порода sigirimizni ko'rsatamiz. Xo'p, haqiqiy ena bola, o'rtoqlar, to'rttalasidan sut chiqadi. 25-30 litrgacha sut beradigan molimiz. Eng kami 20 ta suti bor. Endi oxiriga ham bog'liq, o'zlaring bilasizlar. Mol ikki mahal sog'iladi. Ertalab 15 litr, kechqurun 10 litr, 12 litr sut sog'yapmiz. Aka, kechqurun ba'zida yaxshi qarasak, yana kechqurun ham 15 litr sog'amiz deyaptilar dehqon akamiz. Xo'p, haqiqiy ola порода российский mol, bolasi novvos, yangi tuqqan, yakshanba kuni kechqurun tug'ilgan. Xo'p, dushanba, seshanba kuni akajon palla sog'dik moldan. Xo'p, kecha mana bugun sog'dik. Sutdan haqiqiy sutga o'ta boy mol. Mana o'rtoqlar, 3-tug'ishiga tishi 8-chisini endi chiqarishni boshlagan. Mahsuloti 25-30 litr, eng kami 20 litrga garantiya beraman deyaptilar. Haqiqiy puli bor akalarimizga telefon raqamlarimiz 033 03 16 97 kodi bilan albatta Telegram, WhatsApp hammasi bor. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 033 03 16. Xo'p, eslatib o'tamiz, bo'yi 1,28, uzunligi 2 metr, aylanasi 1,90. O'rtoqlar, moling bormi bor deb mana sutlarni ham qaranglar, o'zi yumshoqligidan bor, oqib ketay deyaptilar. O'rtoqlar, haqiqiy mol. Mol tanjon sog'ligiga, yeb ichishi hammasiga garantiya o'rtoqlar, tepish suzishi yo'q. Mana o'rtoqlar, puli 30 million so'm kami bor. O'rtoqlar, biz oldi qochdi gap 50 million, 40 million, 35 million degan gaplar aytmaymiz. 30 million kami bor. O'rtoqlar, haqiqiy ola порода российский bola novvos. Mana o'rtoqlar. Yana keling sizlarga va mana o'rtoqlar, соска lari hamma orqa bosh, yon bosh hammasi joyida o'rtoqlar, mana qaranglar. Jonivor bir yo'lak ko'rsat taglaringni. Ko'rsin dehqon akalarimiz. O'rtoqlar, подписка va like bosish esdan chiqmasin. Sizlar uchun Lutfulla Moli kanali.